Bor baraka. Yo, bermayman. Ha, ber, bor baraka. Bermayman. Ya, astag'firulloh. Joning qursin. Assalomu alaykum. Nima qilyapti u? O'g'lim, kinolarni ko'radi-ku, bosh qahramonlarni obraziga tushib oladi-da. Bugun kimga tushib olding endi? Kimsan endi? Jumon Sasyonani qutqargani ketyapman. Jumon Yuragida yordi. Tosh mana qiladi. Oh, shahzoda, shahzoda. Yo'q, onangni abayasini kiygansan bor, onang ko'rmasin o'ldiradi boriqor. Esingdami, menga hech kimni chinakamiga sevmagansan deganding. Men rostdan Jimsang tirik ekanmi? hech narsa bilmayman. Qachon tirildi? A kino-ku bu, ishonaverasan ey. Yo, onangni mana kirdi o'sha obrazga. Qanday kiradi bu birdan obrazga ey? Men Jonsangman, xotiramni yo'qotganman. Sizlar kimsizlar? Bu qaysi kinoni ko'rdi endi bu? Ombak. Nima bak? Ombak. Ombak bolam, tush endi pastga, tush. Film qayerda? Topib beraman ombakim, tush bolajonim, iltimos. Hech bo'lmasa suyagini topib beringlar. Ana shuni ham topib beraman ombak, tush bolam, sharmanda qilma bolam, endi ombak. Ombaklik qilma endi. Ey. O o o o. O o o o. Qayerdan ovoz kelyapti? O o o o. O o o o. Ey, tavba qildim, musor paket ichidami? Joduga nur kerak, nur topib beringlar. Sharmanda qilib. Joduni ko'rdingmi? Nur. O o o o. Men baxtiqaro Robinzon Kruzoni taqdir kimsasiz bir orolga Voy, bolam qani? Ya o'l sharmanda. Bu orolga ketdi, mani Robinzonni ko'rib orolga ketdi bolang. Ay, boring orqasidan qayerdan topamiz? E, xavotir olma. Sim kartam Mobius-ku, Marza 70 tarifi. Kit Security degan xizmati bor. Shunday bolangni qayerda yurganini shunday ko'rsa bo'ladi. Undan tashqari 150 gigabayt internet bergan. Telegram, Instagram, WhatsApp, hamma messenjerlarga kirish mutlaqo tekin. Telefonda gaplashishdan VIP. Hozir topaman. Qarang, qarang, qarang. Bu ona nimaga o'rmon ketibdi bu jinni. Voy. Men Robinzon Kruzo. Odamlarni ko'rmaganimga 50 yil bo'libdi. Qayerda bo'lganda bilan. Menga qara. Nima qilib bo'lsa ham Titanikni ko'rsatma bunga. Tushundingmi? Nimaga? O'zini cho'ktirib o'ldiradi bu jinning. Titanik. Yo, Titanikni ko'rsatolmayman bolam. To'g'ri tushun. To'g'ri tushun. Sen bizga keraksan. Titanikni ko'rsatolmayman bolam. Bitta ko'ray. Yo, uni ko'rsatolmayman bolam, o'zingni qo'lga ol. Yo, Titanik yema, Titanik yema. Sendan ayrilishni xohlamaymiz bolam. Ota, Titanik. Gel.